Xo'p. Qon mavzuda ochib ko'rdinglarmi? Odam tanasida qon tana massasining 7% ini tashkil qiladi. 7%. Bu degani 70 kilolik odam. 70 kilolik odam. Firdavs nechi kiloman, nima deb o'ylaysiz? 70 kilodan. Ha bo'pti. To'g'ri mo'jalladingiz. Ha, endi normada 70 kilo deb olaylik. Masalan, men. Ha? 70 kilolik odam. Bu tana massasi 100% mi? 100%. Tana massasining 7% ini qon tashkil qiladi. Ya'ni buni proporsiya qilib topamiz. 7 ni 70 ga ko'paytirib 100 ga bo'lamiz. Proporsiyaning qoidasi shunaqa bo'ladi. Tushunarliga? Shunda nechi chiqadi? 14 chiqadi. Qayga 14 chiqadi? 7 ni 70 ga ko'paytirsang nechi? 1.9. Ha, 4.9 chiqadi dedi. 4.9 mi kilo? Kilo tagi kilo yozlar. Foiz tagi foiz yozlar. Tushunarliga? Demak, menda 4.9 kilo, gidetda 5 litr qon bor ekan. Shu yaxshilar qon tana massasining 7% ini tashkil qiladi. Organizmning ichki muhitining suyuqliklariga 3 ta narsa kiradi. Uni bilasizlar, kim aytadi? Ha. Eritrositlar, lekin. Ekakoy. Limfa suyuqligi, to'qima suyuqligi, qon. Bu shu 3 ta suyuqlik organizmning ichki muhitini tashkil qiladi. Endi shu qon haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchi bularni limfa suyuqligi bilan to'qima suyuqligini qondan farqlash uchun qonda tarkibini bilish kerak. Qonda tarkibiy qismi nimadan iborat deydigan bo'lsak, ikki qismga bo'lamiz. Birinchi qismi shakllik elementlar. Ikkinchi qismi qon plazmasi. Nima ekan? Qon plazmasi. O'rtoqlar qon plazmasini zardob ham deydi. Zardob desa, bu yerda qatiqni zardobi nima qilyaptikin deb tushunmaysizlar. Tushunarliga? Qon plazmasini zardob ham deydi. Xo'p, endi qon plazmasini tarkibi haqida gaplashadigan bo'lsak, shakllik elementlarni aytib ketay, 3 xil shakllik element bor. Bu qon hujayralari shakllik element deyiladi. Qaysilar desa, eritrositlar, leykotitlar va trombositlar. Shu qon hujayralari, qon tarkibida 3 xil hujayra bor. Asosiy guruhga 3 ta, o'zi bular ham o'ziga bo'linib ketadi. Masalan, leykotitlar bo'linadi. Limfositlar, monositlar, neytrofillar, ezinofillar, bazofillar deb bo'linib ketadi. Bular sizlarning kitoblaringizda yo'q, mazza. Tushunarliga? Endi plazma tarkibi. Demak, qonda asosiy 2 qismga bo'lamiz ekan. Qon hujayralari va plazma. Plazma bu qonning suyuq qismi. Plazmada nimalar bor degan savol tug'iladi. Hozir aytaman. Demak, birinchisi suv. Mana kimlar kimyo o'qiyapti? Ha. Kimyo o'qiyapsizlar. Suvda nechta atom bor? Bomba-ku. 3 ta. Ya'ni 2 ta vodorod, 4 ta kislorod. Nima ekan deb suv xullas, tushunarliga? 92% suv bo'ladi. Ikkinchisi, umuman organik moddalar, masalan, oqsillar. Oqsilni foizini konkret berib bo'lgan, ana shuning uchun yozaman. Hammasinikini ham bermagan, ana shuning uchun yozmayman. Bu degani bilmayman degani emas. Tushunyapsiz? Bor narsani gapiramiz kitob. Tushunarliga? Oqsil 7-8%. Isib ketmadinglarmi? Yo'q, yaxshi. Xo'p. Uchinchisi yog'. Xo'p. To'rtinchisi uglevod. Uglerod emas, uglevod. Tushunarliga? Yana ko'p narsa, vitaminlar, fermentlar, gormonlar, antitelalar, antitoksinlar, balolar, battarlar. Tushunarliga? Xullas kalom qon plazmasi, bu qonning suyuq qismi. Mana shunaqa narsalar bor. Mana yana aytishimiz mumkin, mana 6-chisiga. Qoldiq azot, mochevina, kreatinin, suv, tuz, aytaverasiz-da.
Tushunarli, tushunarli bo'lyapti? Shu mana. Asosiy ikki qismga bo'lib olibmiz. Shu qon. Bu endi biz organizmning ichki muhitida uch xil suyuqlik bor dedik. Qon bor dedik, limfa bor dedik va to'qima suyuqligi bor dedik. To'qima suyuqligi bilan limfa suyuqligining tarkibi deyarli bir xil, chunki to'qima suyuqligidan limfa suyuqligi hosil bo'ladi. Limfa aylanishini qon aylanishida tushuntirib beraman. Limfaning tarkibini o'rgatib qo'yaman xolos hozir. Tushunarligi? Limfaning tarkibi qondan farqi bor. Qondan qanaqa farqi bor degan bo'lsa, limfada trombositlar va eritrositlar bo'lmaydi. Qolgan hamma narsa bor. Shu qon bilan bir xil. Prosta shakl elementida trombosit yo'q, eritrosit yo'q. Limfada leykotsit bor desa, osonroq ekan. Tushunarli bo'lyaptimi? La bo'lib ketmasin. Tushunarlika? Xo'p. Limfa shuning uchun qonga o'xshab qizil bo'lmaydi, sarg'ish bo'ladi. Tushunyapsizmi? Sarg'ish bo'ladi. Bo'ldi, shu limfa qon to'qima suyuqligi bor ekan deb tasavvur bo'lib oldi mahr. Bo'lib oldi. Qonni ikki qismga bo'lamiz ekan. Qanaqa qismga bo'lamiz ekan? Plazmaga. Plazma bu nima ekan? Zardob. Ha, zardob ekan, to'g'ri. Xo'p. Keyingisi qonni funksiyasiga keldik. Funksiyasi yozib qo'yaman. Xotin yozing. Tushunmayapsizmi? Tushunyapman. Endi bir yo'l yozib qo'y. Keyingisi. Yozaveraman. Shahla uchun bo'pti. Bo'lurdimi? Funksiyasi deganda vazifasi. Qonni bir 10 ga yaqin va 10 dan ortiq vazifasi bor. Sizning kitobingizga 4 ta vazifasini yozib qo'yadi. Aslini bilsangiz bo'ldi ekan. Tushunarligi? Birinchisi. Raqam qo'yib qo'ying birinchisiga. Qonni boshqarishda yozdim birinchiga. Transport. Sizlarda kitob bormi? Bormi? Hozir oldingizda. Bittanglar berib turinglar, ikki kishilikler. Mana shu ko'rib tasavvuriga ega bo'lib ketishsin. Transport funksiyasi. Ikkinchisi boshqarish funksiyasi. Ko'rdinglarmi? Uchinchisi himoya. Bo'pti, himoya funksiyasi. To'rtinchisi termo regulyatsiya funksiyasi. Bor kitob. Hoz, tinchlanib turing, ko'rsataman. Qarang. Qonni siz abzaslarga e'tibor beryapsizda, o'zi bu yerda ichiga qo'shib ketibdi. Transport funksiyasi mana. Mana boshqarish funksiyasi. Mana haroratni doimiyligini saqlash funksiyasi. Haroratni doimiyligini saqlash funksiyasi termoregulyatsiya deyiladi. Termo degani nima degani? Harorat deganimi? Regulyatsiya degani boshqarmoq degani. Tushundinglarmi? Yana bor. Qaysi qolib ketdi? Boshqarish. Suv va mineral moddalar miqdorini nisbiy doimiyligini boshqarish. Boshqarishga qo'shib ketyapti. Qaysinda? O'zi bu alohida bo'lish kerak. Ya'ni osmotik xususiyatdi. Mayli, boshqarishni deb aytib ketaveramiz. Eshitamiz. Eski kitoblarda shu to'rga bo'lardi. Transport funksiyasi tashish funksiyasi, ya'ni shopir qon. Qayerdan qayerga nimani olib boradi? Siz ichaklarda so'rilgan ozuqani ichaklarda parchalandi, qonga so'rildi. Hamma to'qima organ hujayralarimizga olib boradi. Kim olib boradi? Qon olib boradi. Ikkinchisi, o'pkada so'rilgan havoni to'qima organlarga olib boradi, ya'ni kislorodni. To'qima organlarda karbon tanglikni o'pkaga olib kelib beradi. To'qima organlarda parchalangan oziq moddani moddalar almashinuvi mahsulotlarini parchalangandan hammasini emas. Keraksiz mahsulotlarni buyrak siydigi arish organlariga olib kelib beradi. Ertan betga tashiyapti, kim tashiyapti xullas? Qon. Shuning uchun transport funksiyasi. Ikkinchisi boshqarish funksiyasi. Ichki sekretsiya bezlaridan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar, masalan, gormonlar. Masalan, buyrak usti bezlaridan ishlab chiqarilayotgan adrenalin gormoni, stress gormoni. Qo'rqqanimizda, hayajonlanganimizda ishlab chiqariladimi? Ha? Bu hamma organlarimizni qon tomirlarini toraytirib beryapti, ish faoliyatini kuchaytirib beryapti. O'zidan o'zi yuradi, o'zidan chetda o'zi bo'lmayaptimi bu jarayon, to'g'rimi? Qo'ya hamma joylarga olib boryaptimi? Kim olib boryapti? Qon olib boryapti. Shuning uchun boshqarishda ham ishtirok etyapti. Tushundinglarmi? Yoki organizmni
bosimini saqlab turadi. Ya'ni suv ko'payib ketdi, qon tarkibida suv ko'p. Suv ko'p bo'lgandan keyin siydiga arish organlariga oshiqcha suvni chiqarib beryapti. Bosimni saqlayapti. Ko'payib ketsa bosim ortib ketadi, to'g'rimi? Qon tarkibida suyuqlik ortsa, qon tomirlaridagi oqayotgan qonning bosimi ortadi, napor kuchayadi, xullas. Tushundinglarmi? Ashimni ham boshqarib turgan narsa qon bo'ladi. Qon qoningizga singdirib oling, o'g'lim. Keyingisi, himoya funksiyasi. Himoya funksiyasiga alohida to'xtalaman, lekin sizlarga gapirib ketmayman. Himoya funksiyasi qonning shakllik elementlari bo'lgan leykositlarga bog'liq. Leykositlar bu qon hujayralari. Leykositlar bu qon hujayralari. Organizmga kirgan mikroblarni yutib eritib yuboradi. Yutib? Yo'q. Leykositlarning bu funksiyasi fagotsitoz deyiladi. Fageo degani yemoq degani, sitoz degani hujayra degani. Hujayra yeyvoradi. Qaysi hujayra yeyvoradi desa, leykositlar yeyvoradi. Nimani yeyvoradi? Mikroblarni yeyvoradi. Tushunarli bo'ldimi? Endi leykositlar bu o'zi bunaqa ish qilishdan tashqari ular antitela va antitoksin degan oqsil moddalar ishlab chiqaradi. Bular ham himoya qilish ishtirok etadi. Qanday desa, anti degani qarshi degani, bilasizlar-a? Tela degani tana degani. Ya'ni yot tanaga qarshi. Hali antiterror bor-ku, terrorga qarshi. Shuning uchun tela degani nima degan ekan? Tana degan. Ya'ni yot tanaga qarshi kurashadi. Qana qiladi? Yopishtirib tashlaydi. Ya'ni yopishtirib yerga yuboradi. Shunday bo'layaptimi? Endi antitoksin. Toksin degani zahar degani. Hali tiriotoksikoz bor edi-yu, tiroksindan zaharlanish. Ya'ni yod mikrobni zaharini neytrallaydi. U zahar chiqarayotgan bo'lsa organizmingizga. Bu zaharini neytrallab qo'yadi. Tushunarli bo'ldimi? Toksin degani nima degan ekan? Zahar. Bu o'rtog'iz aytmayapti, men aytayapman. Bularni kim ishlab chiqaryapti? Leykositlar. Leykositni o'zi ham vazifa bajaradi. U yana boshqa narsalar ham ishlab chiqaradi. Xullas kelam, organizmda leykositlar himoya funksiyasini bajaradi, bir so'z bilan aytganda. Tushunarli bo'ldimi? Fagozaytda shu model shvedimi qanday? Leykozni xillari bor. Leykozni xillari bor. Leykositoz bo'lsa ko'payib ketadi, leykopeniya bo'lsa kamayib ketadi. Yoki fanger ketib qoladi. Tibbiyot. Endi nima sababga ko'ra bo'lgan? Genetik bo'lsa, endi juda og'risi yo'q. Qon hosil qiluvchi ilik ko'chirib o'tkazish bilan qilsa bo'ladi, lekin bizda qilmasa kerak buni. Shunaqa. Endi tibbiyotga o'tib qolamiz bu. Bu Abdurenskis. Tushunarligi? Termoregulyatsiya. Demak, tana haroratini doimiyligini saqlaydi. Masalan, moddalar almashuvi, mana organizmga modda kirdi. Har bir hujayrada modda bor. Shu modda parchalandi. Biz kimyo fanidan bilamizki, modda parchalanganda energiya hosil bo'ladi. Parchalanish reaksiyalarida energiya hosil bo'ladi. Energiya ikki xil bo'ladi. ATP energiyasi va issiqlik energiyasi. Ana shu issiqlik energiyasini kim aylantirib beryapti? Qon aylantirib beryapti. Va natijada tana haroratini doimiyligini saqlashda ham ishtirok etadi. Tushunarli bo'ldim. Yaxshi. Funksiyasi nechta ekan? 4ta. Shu yozganida endi. Fiziologik xossalar. Qayerga yozaverish, qancha yozishimni, qayerga yozayman? Bo'pti. Qonni fiziologik xossalari, xo'p, solishtirma og'irligi, yopishqoqligi, osmotik xossasi uch narsani beryaptimi? Endi birinchi solishtirma og'irligi, qarang. Mana u suv degan yozuv.
Mana u qon. Solishtirma og'irligi qondi. Masalan, suvnikini 1 desangiz deyapti. Qonniki 1.050 1.060 ga teng deyapti. Ya'ni sizlar bilasizlarki, suvning zichligi 1 ga teng. Ya'ni 1 litr suv 1 kilo degani, 4 kilo uradi. Masalan, 1 litr asal 1 kilo bo'lmaydi, to'g'rimi? 1.5 kilo bo'ladi. To'g'rimi? Buniki 1050 gram bo'ladi ekan. 1 kiloyi 50 gram bo'lar ekan 1 litri. Ya'ni zichligi 1050 ga teng degan, bu zichligi bu. To'g'rimi? Zichligida, to'g'rimi? Nima haligi? Rum, PD, dumi bor. Tushunarlimi? Zichligi. Demak, qonni solishtirma og'irligi og'irroq. Buni suvga nisbatan deb yozib ketish kerak, yozmayapti kitobga. Suvga nisbatan olinadi. Suyuqliklardagi suvga nisbatan olinadi. Tushunarlimi? Endi biz aytdik boshda qonni solish ikki qismga bo'ldik. Shakilli elementlar va plazmaga bo'ldik. Plazmani solishtirma og'irligi deyapti, suvga nisbatan deyapti. Suvnikini biz 1 deydigan bo'lsak, plazmaniki 1.025 1.034 ga teng deyapti. Ya'ni plazmani solishtirma og'irligini alohida 1 litr plazma olgan bo'lsak deyapti. Jamjali og'irib ketmaydi deyapti. Tushundinglarmi? Endi bu nima ekan? Plazma. Alohida endi shakilli elementlar oladigan bo'lsak, shakilli elementlardagi 1.090 ga teng deyapti. 1 kiloyi 90 gram bo'ladi deyapti 1 litri. Ya'ni shakilli qonga asosiy og'irlikni shakilli elementlar beradi deb yozib ketyapti. Tushundinglarmi? Tushunyapsizlar-a? Ha deb tushunganga o'xshab ha deb turinglar-da. Ha, dedi u tushunyaptigan deb o'ylaydi. Endi qonni yopish og'irligi 5 ga teng deyapti. Bu degani suvniki bunday qilsangiz 1 bo'lsa, shundan 5 barobar yuqori ekan. Ha? Ha. Keyin mana shu narsalarni uyda o'zingizlar ham aytib ko'ringlar. Eshitish boshqa, eshitish sal yaxshiroq. Chunki indamay, gapirish boshqa narsa-da u. Eshitganda ha esimda qoldiga o'xshaveradi-yu, lekin gapirganda nima edi? Dam beriladi. Tushunarligi? Xo'p, fiziologik xossasi ketdi. Ikkinchisi yopishqoqligi ketdi, uchinchisi osmos, ya'ni osmotik xossasi. Nima degani degan savol tug'iladi. Nima ekan? Osmotik xossasi. Ya'ni bu ham bu uchinchisi bu. Tushunarligi? Mana bunga kiradi bu ham. Masalan, qon hujayrasi mana. O'zi hamma hujayrada. Qon hujayrasida bosim 7.6 8.1 atomga teng. Atom degani atmosfera bosimi degani. Shu bosimda saqlab turadigan hujra qon hujayralaridagi bosim shunga teng degani. Masalan, shardimni fudasiz saral bujmayib qoladi-yu, ko'ngingizga ishmaydi. Kecha budab qo'ysiz. Endi o'zingizga o'zingizni fuda-fuda turibdi, chiroyli qilib ishirib olsangiz, chiroyli ko'zingizga normalni ko'rinyapti. Ana shu normallik bosim. Buni ana shu normallik bosimi shunga teng ekan. 7.6 8.1 atmosfera bosimiga teng ekan. Lekin rosa ko'p ishirib yubordingiz. O'rtog'ingiz rosa ko'p ishirib yubordi, to'xta yolvorasan deyapsiz. U undan u baland bosim. Unaqa bosim emas bu. Bu uchun normal bosim mana 7.6 8.1 atmosfera bosimiga teng. Tushundinglarmi? Tez gapirmayapman, normalmi? Bo'pti. Tezmi? Yo'q. Endi shu bosimni ushlab turish, shartni bekitib qo'ysiz, havo shu bosimni ushlab turadi, to'g'rimi? Bunda shu qon hujayrasida bosimni ushlab turish tuzlarga bog'liq ekan. Tuzlarning ichida ham eng asosiy 60% vazifa natriy xlorga bog'liq ekan. Natriy xlor bu uyimizdagi osh tuzi. Ashinga bog'liq ekan. Hujayrani ichida natriy xlorning konsentratsiyasi, ya'ni modda miqdori 0.9% bo'ladi ekan. 0.9%. Hujayrani tashqarisida ham 0.9% bo'ladi. Natriy xlorning konsentratsiyasi. Tushunyapsizlar-a? Hujayrani ichida ham, tashqarisida ham 0.9%. Shuning uchun suv u yoqqa ham, bu yoqqa ham ketmaydi. Endi buni mexanizmni tushuntirish uchun masalan ertaga bozor kuni ko'pchilik uyda osh qiladi. Masalan, uyda osh qilgan bo'lsa, uydagilar, to'g'rimi? Marjona qizim shakarob qilib qo'yib,
o'shaga robchi 200 metr keyin keyin solasan deydi. Nimaga? Suv ichib ketib qoladi. To'g'rimi? Ya'ni u bas pomidor hujayralarining tarkibi tashqarisida tuzning konsentratsiyasi ko'payib ketdi. Tuz tomonga yuradi suv. Konsentratsiya tushunyapsizmi? Bu yerda endi hujayraning ichkarisida ham tashqarisida ham tuzning konsentratsiyasi normalni turibdi. Demak, hujayraning ichidagi suv chiqib ketmayapti ham, hujayraning ichiga suv kirmayapti. Tushundinglarmi? Shu osmotik xususiyati shu, shu holda ushlab turishlik. Asosiy vazifa mineral moddalar tuzlarga bog'liq, tuzlardan ham natriy xlorga bog'liq 60% vazifa. Tushunyapsizlarmi? Endi hujayradan suv chiqib ketadi. Qachon chiqib ketadi? Tashqarida tuz ko'payib ketganda. Tushundinglar? Bu jarayon plazmoliz deyiladi. Men bir qarab qo'yay, endi mo'layaptiki. Hech qilib birovga yozib yubormayapti. Javob yozayotgan bo'lmasmi? Yaxshimisizlar? Endi hujayra tushunarli bo'ldi. Qachon suv chiqib ketadi ekan? Tashqarida tuz ko'payib ketsa. Tuz ko'paytirish kerak shekilli. Yo'q, eshit tushuntiringlar. Hop, endi qachon hujayraga suv kiradi? Ichkarida hech qachon tuz ko'paymaydi. Tashqarida tuz ozayib ketsa, to'g'ri. Masalan, toza suvga solib qo'ysiz. Hujayralar yolli bilan. Lekin bujma ayib qolganini solsangiz endi bu endi umuman boshqa hujayralar suv kiradi ekan. Toza suvga solib qo'ysangiz. Nima uchun? Ichkarida doimgidek 0.9% tuz bor. Asl tuzning konsentratsiyasi o'zgarmagan. Tashqarida nima? Tuz yo'q. Shuning uchun tuz tomonga yuradi suv. Tushundinglarmi? Bu nima uchun kerak? Bu o'zi biologiyachi, hayotdagi bir o'rgangan mana biologiyada o'rgangan narsalaringizni 50% 60%ini hayotda ishlatasiz. Nima uchun kerak? Masalan, yozda mana kimda bo'lgan aytasiz. Yozda rosa chanqagansiz-ku, shunaqa chanqab ketgansiz. Gramdan yoki masalan qanaqadir joydan suv ichsiz, chanqagingiz qolmagan, ichkingiz kelavergan kimda bo'lgan? Bunda ko'pchilikda bo'lganda, to'g'rimi? Nima uchun deydigan bo'lsangiz, unda tuz yo'q. U suvda tuz yo'q. Hamma suvda ham tuz bo'lar. Mineral tuzlari bo'lsa yaxshi. Nimaga deydigan bo'lsangiz, masalan, tuzsiz suv ichsiz chanqagingiz qolmaydi. Nima uchun? Chunki hujayrada, hujayraning ichki muhitida tashqarida tuz yo'q, tashqarida tuz yo'q, tuzsiz suv. Suv nima bo'la qayerga yuradi? Hujayraning ichiga yuradi, lekin hujayra to'yib ketadi. To'yib ketadigan, masalan, to'q bo'lib ovqat yeyapsiz, qoningiz ishib ketgan. Mazza qilib yurasizmi? Yo'q. Yo'q, mazza qilib yura olmaysiz-da, to'g'rimi? Nima uchun qoningiz ishib ketgansiz? Bu ham ishib ketganda. Sharoit yo'q bunga hujayraning ichidagi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun suv ichganda ozgina tuz solib ichishga. Desam, domni so'rib ketadi, "Bittarsan qami yuzingga" deysa. To'g'rimi? To'g'ri? Yo'q, o'tsiz tuzni solishni bilmaysiz, ko'p so'rasiz. 0.9% qilib solsangiz bo'ladi. Undan ko'ra do'konda mineral suv ichib qo'ygan yaxshi bo'ladi. Yoki mineral suv ichish kerak, yoki tuz qo'shib ichish kerak. Tuz qo'shib ichish kerak, qanday nimagaligini aytdim, to'g'rimi? Nima uchun? Chunki normalni 0.9% bo'lsa, suv kerakligicha kirib oladi ichkariga. Bo'ldi, hujayra uchun normalni muhit bo'ladi. Ichidagi organoidlar ham normalni yashash kerakmi? To'g'rimi? Tuz suv ko'payib ketsang, kamayib ketsang, normalni yashamaydi-da u. Tushunyapsizmi? Hayotda kerak ekanmi? Bekardan bekar suv ichmaslik kerak. Nimaga deyinda? Bu organizmga kelgan suv uchun aylanib yurish uchun ham energiya charchab qolasiz. Charchab qolasiz. Odam o'z organlarini eshitish kerak. Sekin-sekin biologiya o'qiringda bilasiz, organlaringiz eshitib bu. Cho'tam men charchayapman, ko'p suv ichmoqchi bo'lmayman. Yo, bilasiz. Masalan, men o'zim ancha-muncha bilib qolganman-da, nimadir bo'layotgan bo'lsa, mana qilib qo'ydim-da o'zi ashuncha. Tushunyapsizmi? Ashuncha. Xo'p, tuzni yani yana bir sababi. Masalan, ko'p keladi balinsamizga. Yozda ko'p atrovrenie bo'lishadi, bilasizmi? Atrovrenie bo'ladi, ko'p suyuqlik yo'qotadi yashinda. Ko'p suyuqlik yo'qotadi. Shunda biz ammo suvdan quyib qo'yamiz-da natriy xlorni. Endi doktor davolab qo'ydi, dori berib. Biz dori bermaymiz, suv berdik unga.
Suvni qon tomirdan quyib qo'ydik. Qanaqa suvdi? Natriy xlorida. Aptekada natriy xlor bor, kim biladi? Ana shu natriy xlor mana 0.9% ni suvda o'zi. U dori emas, u suv. İçiga prosta tuzlari bor, kaliy palilari bor, qo'shib qo'yadi. Natriy xlor deyapmiz-ku, to'g'rimi? U 0.9% ni tuz, ni suv. Shuning uchun endi oddiy suvni ham qo'yib qo'ysak bo'lmaydimi, domla? Ha, bo'lmaydi, hozir aytdim-ku. Tuzi yo'q ular kerak emas, u organizmni kasal qiladi. Tushunyapmizmi? Kitobda yozyapti, bu yozganligi uchun aytayapman. Demak, bu 0.9% eritma barcha tirik organizmlar uchun izotonik eritma. Izo degani teng degani. Tonik degani bu it ismi emas. Bobik bobik degani. Tonik tonus degani. Tonus degani, tonus. Ya'ni izo degan teng degani. Kimyoda ham bor, to'g'rimi? Izoton, izobar, izotop. To'g'rimi? Ya'ni 0.9% eritma izotonik eritma. Barcha tirik organizm hujayrasi uchun universal bo'lgan eritma hisoblanadi. Endi eritmalar bor, gipertonik eritma, ya'ni tuzli konsentratsiyasi ko'p. Giper degani ortib ketdi, giper. Tushunarligi? Endi gipotonik eritma. Ya'ni gipo degani kam degani. Tushunarli bo'ladimi? Tonus. Tushunarli bo'ldimi? Sog' bo'linglar. Birinchi mavzuga. Ha, aytyapti. Hali bemorlarga deyapti, izotonik eritmani quyishdan tashqari deyapti. Ya'ni suyuqlik kamayganda deyapti. Plazma kamayadimi? Shakl element kamaymaydi, to'g'rimi? Shakl elementi nisbati ortib ketadi, to'g'rimi? Plazmada suyuqlik kamaydi. Qon quyuqlashadi bunda, to'g'rimi? Chunki suyuqlik kamaydi, to'g'rimi? Suv qo'ysangiz mazza, bosh og'riqlar ham qoladi, chunki normallashdi-da. Rahmat. Ketaveradi keyin. Endi bu natriy xlordan tashqari bemorlarga biz yana glyukoza quysak ham bo'ladi ekan. Oq xil quysak bo'ladi ekan shunaqa suyuqliklar. Tushunarligi? Biz deganda doktorlar. Domla, glyukozani ovqatga tenglashtirishadi nimaga? Glyukoza chunki energiyada, glyukoza parchalanganda energiya hosil bo'ladi-da. Lekin oq xil quysa undan ham zo'r. Lekin glyukoza rostdan ham nima bo'ladi? Masalan, men o'zim boshimda o'tdim. Birga ovqat yemaganman, keyin glyukoza bilan ham qaraganman. Meda odam hisobda harakatlanmaydi. Kasal odam bo'ladi. Yo'q, men sog'lomligingiz ham hozir ovozsiz bo'laveradi. Choy ichmaysiz. Ha? Yo'q, endi. Yo'q, men masalan, men glyukoza faqat energiya xolos, qurilish materiali emas, oq xil qurilish materiali. Glyukozasiz ana faqat glyukoza bilan nima qilsa bo'lmaydi. Saharlari borlarga qilib bo'lmaydi glyukoza. Qand u glyukoza. Keyingi mavzu qonning kimyoviy tarkibi. Kimyoviy tarkibi, tarkibini gaplashib bo'ldik-a. Mana mana shu yerda gapirib ketdim. Mana shu yerda gapirdi deb tushunaverasiz-da. Qon hosil bo'lishi haqida gaplashamiz. O'rtoqlar, qon hosil bo'lishi bo'ladigan a'zolar 6 ta yozib qo'yibdi. Qarang. Bodomcha bez, yumshoq tanglar deb ketyapti. Ko'rdingizmi? Rasmga qarang. Rasmlarni o'qib kelinglar. Ko'rdingizmi? Yumshoq tanglar deb qo'yibdi. Tilingizni qarang endi. Kurak tishdan keyin tepagimda tekizingni qattiq tanglar, qattiq. Orqaroqqa tekizingni yumshoqroq. Qarang, burun haligi halqumun teshigi bor. Ha. Ash oldingiz qattiq tanglar, orqaroq yumshoq tanglar. Domla, bu yerda u tomonni ko'rsatyapti degan savol tug'iladi. Shu yumshoq tanglarni keyingi qismi bodomcha bez. Ash shuning uchun menga bir yumshoq tanglar deb qo'yibdi, qovushchiga bodomcha bez deb qo'ying. Bodomcha bez deb qo'y. Deb qo'ydingizmi? Bodomcha bezni hammamni tilini chiqarib turib, a deganda ko'rinadi. Ha. Ko'rdingizmi? Ashana desam, keyin uyga borib turib, ko'pchilik kasallar ko'raman, tomog'i og'rib keladi. Endi tilini chiqarib, a deysan, tilini chiqarib turib, og'zini ochib turadi, a demaydi. Hijolat bo'ladi, to'g'rimi? Ha demaydi. A deying deyapman deyman. Keyin tushunmaydi, keyin a desangiz ko'rinadi deyman. Keyin tushunadi, keyin a deydi. A deganda rostdan ham ko'rinadi. O'rtog'ingizga bor darsdan keyin qilib ko'rsangiz, tilingiz qatir a. Bir yo'l o'rgatib ketyapman-da, hayotda kerak bu. Tushunyapsizmi? Tilingiz qatir a desa bodomcha bezi ko'rinadi ikkita mo, ikki yonda. Tushunyapsizmi? Kichkina-kichkina. Yaxshi? O'rtada bitta kichkina tilchasi, keyin ikki yonda bunday ha, katta. Ha, yallig'lanishi, bodomcha bez yallig'lanishi angina. Yallig'lanish. Endi normal bodomcha.
Ha, demek aslında bodomcha bezda qon hosil bo'lishi ishtirok etadi. Qon hosil bo'lishi ishtirok etadi degan. Ikkinchisi ayrismon bez. 2 ayrismon bez ko'rdingizmi? Uchinchisi limfa. 3 limfa ko'rdingizmi? To'rtinchisi nimaga keldik? Qizil suyak iligi. Bu qizil suyak iligi suyakning ko'mik qismi. Bilasizlar? Qizil ilik suyakning ko'mik qismi. Oy bo'ladi-ku. Ash ko'mik qismi. Hansi yoniga xolasiz ko'mik qismi deb qo'ying. Qizil ilik. Tez gapirib yuboryapman tushuntirish uchun. Mayli endi diktofonni tushunib olarsizlar, ha? Ulgimay qolyapman-da, ikkita mavzu tushuntiryapman, tugab qolyapti. Bir soat o'tishim kerak ekan-da bu mavzularni. Tushunyapsizlarmi? Kamida. O'zi bu kitobchi bir 15 soat gapirsangiz tugaydi, hech narsa emas. Faqat endi mening 1 soat gapirish kerak edi. Ha keldik. Ha, 5-inchisi taloq. Mana taloq. Qayerda bo'ladi taloq? Chap tomon, o'ng tomonda jigar bo'ladi. Shuning sal pastroqda mana taloq bo'ladi. Tushunarlimi? Keyingisi. Chuvachangsimon o'simta. Chuvachangsimon o'simta ko'rchaning keyingi qismi. Ha. Ko'richakni pastki qismi. Yog'onchakni bir qismi chuvachangsimon o'simta. Uni nomi appendix. Hali Asterix, Obelix bor-u, ashin sherigi emas. Chuvachang simon o'simta appendix deyiladi. Uni yallolanishi appendicit deyiladi. Oxir it bilan tugasa kasallik. Appendix nomi, uni yallolanishi appendicit. Masalan, bronxla yallolanish bronxit. Tushunyapsizmi? Ha? Pulpa bo'shlig'idan yallolanish pulpit. Pulpit. It bo'ladi. Tushunyapsizmi? Yallig'lanish, shamollash bu yallig'lanish deyiladi. Yallig'lanish it bilan tugasa kasallik bo'ladi. Tushunarligi? Xo'p. Qay keldik. Chuvachangsimon o'simta. Endi eshitib turing. Xuddi shu rasm yozyapti. Qon hosil bo'luvchi va yemiriluvchi a'zolar deyapti. Domla savol tug'iladi. Domla bundan qaysi biri qon hosil bo'lishda ishtirok etadi? Qaysi biri qon yemirilishda ishtirok etadi? Bitta narsani bilib oling, hammasi qon hosil bo'lishida ishtirok etadi. Lekin yemirilishda asosiy vazifa jigar bilan taloq ishtirok etadi. Ikkisidan ham eng yemirilish ishtirok etadigani bu taloq. Shuning uchun taloq shakilli elementlarning qabristoni deyiladi. Tushunarli bo'ldimi? Qavris. Voy ey. Trammasitlar. Shunaqa ekan-da endi. Nima ham qilar? Trombositlar qonning shakllı elementleri bittasi qon hujayralari hisoblanadi. Shakli kanaga o'xshaydi. Ya'ni ovozmon shaklda. Tushunyapsizlar? Ovozmon shaklda. Yadrosiz qon hujayralari chizib qo'ying shu yerga. Yadro siz qon hujayralar. Yadrosi yo'q. Ertaga sizga trombositlar hujayrasidagi xromosomalar soni nechta bo'lsa, manaqa deb to'g'ormaydi, unda yadro bo'lmaydi. Shuning yadro bo'lmaganidan keyin xromosoma ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi, tushunyapsizmi? Demak, trombositlar suyakning ko'mik qismida, ya'ni qizil ilikda va taloqda hosil bo'ladi. Hozir aytdik-ku, hosil bo'ladi. Aynan trombositlar ikkita joyda. Suyakning ko'mik qismida va taloqda hosil bo'ladi. Tuzing unga ham. Hosil bo'ldi, hosil bo'ldi. 2-5 kun yashaydi. Mana kelajak yozib yuboribman, shaxlo. Bo'laveramu, tushunyapsizmi? Endi nima qilay? Yozaveray. Yozaveray. Bo'pti.
Endi bu yerda meni hamma tanishadi-yu, kirilcha lotincha yozsam domla savodsiz ekan deyishmaydi-yu, to'g'rimi? Oy, 2-5 kun yashaydi. Shakli qanaqa edi? Ha, mana shu ovozimmi? Bittaga savol bersam, domla kanaga o'xshash deb. Hamma qon hujayrasining o'zini vazifasi bor. Masalan, leykositlar vazifasi nima dedik? Himoya. Trombositlar qonni ivishda ishtirok etadi. Qonni ivish. Ivish degani qo'yilish degani. Qon qo'yilib bo'pti, suyilib bo'pti deyish bilishadi-ku, qo'yilib bo'pti, suyilib. Qattan bildik-ku. Bildingizmi, bilmaydi. Ba'zi. Endi qon nima qilishda? Qo'yildirishda, ya'ni ivishda ishtirok etadi. Qanday ishtirok etadi degan savol tug'iladi. Mana, biron joyis kesildi, tasavvur qiling. U qon to'xtab qoladi. Nimaga? Chunki qon qon tomirda oqadi, shu qon tomirda yo'lini to'sib qo'yadi, qon ivib. Ha, xo'p, qon ivib to'sib qo'yadigan. Qon qanday ividi degan savol tug'iladi. To'g'rimi? Qaranglar. Bir silingan joyda trombositlar yoriladi. Trombositlar yorilgandan keyin undan chiqadi tromboplastin fermenti. Tromboplastin fermenti chiqadi. Qonni ivishi 3ta bosqichda amalga oshadi. Birinchi bosqich trombositlar yorilib, tromboplastin fermentini chiqishi. Tushunarli bo'ldi? Ikkinchisi tromboplastin protrombinni trombinga aylantiradi. Qarang, bir-biriga bog'liq. Trombinga aylantiradi. Bu ikinci baskıç. Üçüncü baskıç. Trombin ise fibrinle kendi fibrinle eğlendirir. Gördünüz. Siz aşırı sırası ise kalış yolunu öyle yapsınız. Gör yapsın. Faydası var akam. Fibrinle kendi fibrinle eğlendirir. Demek ki bu yanım fakat yine yapımca mahluyo bulma yapsın. Siz öz yüzü esizde o gizliğinden böyle yapsın. Şunu yapsın. Üçüncüsü. Fibrin bulsa, fibrin bu tala, tala, bana kadar oksil talaları bulalı. Torda hasıl kıladı fibrin talaları. Şilingen cahide. Şu torge konni şekilli elementleri ne mekese urulup, lahta bulup bulalı. Şunu sabi kan tamırda yolu tosulup bulalı. Shuncha qon chiqmay qolar ekan. 3-4 minutda yuvadi bu, oson bo'lmaydi. Kichkina qon tomirlar tez to'silganligi uchun tezda qon to'xtab qoladi. 3-4 minutmi domla deb olmang yana. Tushunasizmi? Katta qon tomirlar 3-4 minut ketadi. Bundan ko'p ketishi mumkin. O'rtacha 3-4 minut. Shuning uchun ivish 3-4 minut ketadi. Tushundinglar-a? Ha, mana bu bir-biriga bog'liq. Mano protrombin, trombin, fibrinogen, fibrinlar qon plazmasidagi narsalar. Bitta bitta narsa tromboplastin ishtirok etyapti xolos trombositlar tarkibidagi. Tushunarligi? Tushunyapsizlar-a? Tushunyapsizlar, yaxshi. Bir kuni bitta yangi o'quvchi kelibdi-yu, buguncha mana shu gruppaga kirib turaverning. Katta gruppaga kirgizib yuboribman. Ularga men tez-tez gapirib tushuntirib beraveraman, tushunishadi, ancha-muncha o'qishganda oldin. O'tirib turaverin debman-u, hali o'quvchi xayolimda yo'q. Bo'lishi mumkin-ku. U endi o'qiyapti-yu biologiya. Tez-tez gapirib-gapirib, hozir bundan ham tez gapirganman endi. Gapirib-gapirib tushuntirib-tushuntirib, kim boshqacha chiqsam, endi hammaga har xil tushuntiraman, bilasizlar. Ba'zan sekin tushuntiraman, endi o'qiyotganlarga. Hozir sizlarga men uchun so'rayapman, tushunyapsizlarmi? Tushunyapsizlarmi? Sekinroq gapirishim mumkin-da. Tushunarlimi? Dedim ki, u shogirdimi, boshqa o'quv markazi. Domla shunaqa bitta o'quvchi keldi deydi. Nima desam, siz yaxshi o'tmaydi ekan, nimaga desam, tez gapiradi ekan odamlar. Men o'zim qulog'imga yetib keladi-da u. Shogirdimga borgan ekan tayyorlovga keyin. Qayerda tayyorlayapsiz, g'oyada, Doniyor domla desa, ha, siz yaxshi o'tadi, men domla bo'ladi desa, domla bo'ladi deb aytmadi. Nimaga u kelib bordi desa, shunaqa deysiz. Baholanki, shunaqa. Tushundinglarmi? Bu qonni ivishi.
qonni ivishidagi shakilli elementni roli bu yerda. Bundan tashqari plazmani tarkibidagi elementlarni ham roli bor. Masalan, plazmani tarkibida kalsiy degan elementimiz bor. Kalsiy unga qo'shimcha. Kalsiy ham qonni ivishida ishtirok etadi. Masalan, donor. Donor bu qon beruvchi odam. O markazlarda qon saqlovchi joylar bor. Tashqariga chiqsa qon o'zi ivib qoladi. Masalan, kim mol qo'y so'ygani ko'rgan? Kim ko'rgan? Ko'rganmisizlar? So'yganda haligi qon chiqib turib, laxta bo'lib qoladi, to'g'rimi? Laxta bo'lib, jigar yo'shab qatib qoladi. Bunda ana shu donorni qonidan kalsiyni olib tashlaydi. Ashinga qoni ivimay turadi donor. Boshqa sharoitlar ham bo'ladi, bu bitta sababdi. Tushunyapsizlarmi? Donor kim ekan? Qon beruvchi odam. Tushunarlimi? Bu qonni ivitishdagi, ya'ni qo'y o'ltirish. Endi qonni suyultirish ham bor. Masalan, jigardan ishlab chiqariladigan geparin degan modda bor. Geparin bu qonni suyultiradi. Mana ularga teskari ish qiladi. Qonni suyultiradi. Yana qon tomirda devordan ham ishlab chiqariladi bu modda. Uncha yetmaydi, lekin jigarda asosiysiz. Tushunarlimi? Geparin qonni suyultiradi. Yana girudin degan narsa ham bor. Girudin degani zulliklarni so'lagidan ishlab chiqariladi. Yosh kattalar haligi qon tomir kasalliklarini davolatish uchun girudoterapiyaga boradi, ya'ni zulik bilan davolashga boradi. Shunda zulikni chaqtiradi. Nima uchun? Chunki birinchi maqsadlari ko'p bo'ldi. Qonini suyultirish uchun. Chunki yosh kattalar ko'pchiligida qoni qo'yilib qoladi. Qonini suyultiradi ashna qilib. Ashinda haligi qon bosimi me'yoriga zulik chaqtiradim, davlani ham tushib qoldi deydi. Davlanasiga tushgan sabab nima? Qoni suyuldi-da. Boshlarim og'riq qoldi deydi. Buni nimagaligini tushunyapsizlarmi? Yana hasharotlarni, ayrim hasharotlarni chaqqanda ham shu so'lagida qon suyultiruvchi moddalar bor deb aytib ketyapti. Chizib qo'ying gemofiliyan tagiga. Qon tarkibida qon ivishida ishtirok etadigan moddalarning yetishmasligi gemofiliya deyiladi. Nasldan naslga o'tadigan kasallik, naslet svinni. Nechi bo'ldi soat? Aytdim-ku, o'zi ikkita mavzuga ulguryapmiz. Vaqt bo'lib qopti. Demak, tushunmagan joyinglar, betta yana tushuntiradigan joylarim bor. Shuning uchun, ha. Mana qondiruqlarni tushuntirib bering. Mashinaga to'g'risirasa qiynaladi. Kech qolib ketasiz men sizlarmi? 35 bo'lyapti. 4:35. Kech qolamiz. Bo'ldi. Qaranglar. Seshanba kuni tushuntirib beraveraman. Qonni zo'r qilib o'qib keldinglar, testinglar yaxshi chiqsin-da. Bo'laveradimi? Qaranglar. 3:00 da bitta ham o'quvchi kech qolib kelmagan bo'lish kerak. Tushunarlimi? Endi bu safar yana ham tezlashtiramiz. Ko'proq mavzu o'tishga vaqt ajratamiz. Bo'laveradimi? Yo'q, men bitta bobdan beryapman. 4-chi bobni berdim. Bu 5-chi bob u. Bob beryapman. Tushunarlimi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Me?